ulamolar odam insonning og'zidan chiqqan hamma gapni yozadimi farishtalar yoki yani faqat savob gunohga tegishli gapni yozadimi ovozlarni yozadi barakalla <laughs> <laughs> ichimizda mushtahidlar bor bilmaymizda bu haligi yosh bolani olloh gapirtiradi deydiku ovozi chiqib gapirsa yoziladi yozadi bu bolakay yani ismingiz nima bilol ismiga muvofiq inshaalloh jismlari bo'lsin inson tanaffuz qilgan gapni yozadi albatta lekin hamma gapirgan gapirilgan gapni yoziladimi hamma gapirilgan gap yoziladimi yoinki yani mundoq qarab savob yoki gunohga tegishligisi yozilib qolgani yozilmay qoladimi mana bu masalada ulamolar ixtilof qilganlar oyatning zohir dalolati inson tili qimirlasaki farishtalar yozadi bu borada deydilar mashhur gap bor bu borada eng mashhur gap shu ekanki ibn abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilingan nima gapirsa yaxshimi yomonmi yoziladi hatto yedim ichdim bordim keldimlari ham yoziladi degan ekanlar ibn abbos roziyallohu anhu men kecha bozorga boruvdima yaxshi kecha bu falon joyga borib dam olib keluvdim degan gaplari ham yoziladi keyin payshanba kuni amallar sarhisob qilinadi va o'sha amallarni ichida savoblisi savobga aloqasi bor gunohga aloqasi bor olib qolib qolganlari o'chirib tashlanadi bunga dalil deydilar alloh o'zi xohlaganini sobit qoldirib xohlaganini o'chirib tashlaydi degan oyat mana shunga dalolat qiladi deydilar demak eng mashhur gap shu ekan og'zimizdan chiqqan hamma gap yozilar ekan va sarhisob qilinib har payshanba yaxshilik yoki ya yomonlikka dalolati borlari qolib unga aloqasi yo'qlari o'chirib tashlanar ekan